boshingizda hijobu egningizda shim, oxiratdan gapirsak siz bo'lasiz jin, hatto qaytarmaysiz tunda kalima, hijobni siz bulg'amang soxta muslima. Hijob bu muqaddas iymon kiyimi, qalbida iymoni bor o'raydi uni, sabab hisob yengil oxirat kuni, hijobni siz bulg'amang soxta muslima. Hijobda siz lekin jismingizda ibrat yo'q, hijob o'ragansiz amalingizda sunnat yo'q, badavlatsiz lekin ozgina ham himmat yo'q, hijobni siz bulg'amang soxta muslima. Sizga dollar, zebi ziynat bo'lsa yetarli, siz uchun namoz o'qish juda xatarli, eh attang bu gaplar Allohdan nomi, hijobni siz bulg'amang soxta muslima. Hijobga qadar bizlar fahshlarda yurdik, ayanchli nopok sharmanda hayotni ko'rdik, hozir ustimizdan kulyapti hamma, hijobni siz bulg'amang soxta muslima. Hijob o'ragan hamma ham muslima bo'lmas. Likey. Likey.